Logarifm funksiyaga doir misollar ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlarini toping. A. Y teng logarifm 5 asos ko'ra x. Mana bu funksiyaning mana bu oraldagi eng katta va eng kichik qiymatlarini topamiz. Bu yerda asos 1 dan katta, 5 ga teng. 1 dan katta. Shu sababli funksiya o'suvchi bo'ladi. Logarifm funksiya uzluksiz funksiya. Agar funksiya o'suvchi va uzluksiz bo'lsa, bu holda A bir kesmada özünün en katta kıymeti 10 çetki noktada erişadi. Yani en katta kıymeti bo'ladi. A noktada yani çap çetki noktada en kichik kıymetiga erişadi. Bizda ham funksiya o'suvchi bo'lganligi sababli o'suvchi va uzluksiz. Shu sababli özünün en kichik kıymetiga 1 da en katta kıymetiga x ning 25 ga teng bo'lgan kıymetiga erişadi. Shunday qilib en kichik kıymeti y minimum teng logarifm 5 asosga ko'ra 1, bu 0 ga teng. Eng katta qiymatida logarifm 5 asosga ko'ra 25, bu 2 ga teng. Shunday qilib bu funksiyaning eng katta qiymati 2 ga, mana bu oraldagi eng katta qiymati 2 ga, eng kichik qiymati esa 0 ga teng ekan. Navbatdagi funksiya, mana bu funksiyani ko'ramiz. Bu yerda asos 1 dan kichik. Asos 1'dan kichik bo'lganda logarifm funksiya kamayuvchi bo'ladi. Agar funksiya kamayuvchi va uzluksiz bo'ladigan bo'lsa, bu holda A B kesmada o'zining eng katta qiymatiga chap chetki nuqtada erishadi, eng kichik qiymatiga o'ng chetki nuqtada, ya'ni B nuqtada erishadi. Shundan foydalanamiz. Mana bu yerda funksiya kamayuvchi o'zining eng katta qiymatiga 1 taqsim 4 da erishadi. Ya'ni x ning o'rniga 1 taqsim 4 qo'yamiz. Logarifm 1 taqsim 2 asosga ko'ra 1 taqsim 4. 1 taqsim 2 ning kvadrati 1 taqsim 4 ga teng. Shu sababli bu 2 ga teng. Endi x ning o'rniga 8 qo'yaylik. Bu holda chap chetki nuqtasida o'zining eng katta qiymatiga erishadi. Shuning uchun mana bu yerda minimum emas, maksimum deb yozishimiz kerak. Ya'ni minimumi eng kichik qiymatiga 10 chetki nuqtada erishadi. Demak, x ning o'rniga 8 qo'yamiz. 1 taqsim 2 asosga ko'ra 8. 1 taqsim 2 ning nechinchi darajasi 8 ga teng bo'ladi? 2 ning 3-chi darajasi 8 ga teng bo'ladi. 1 taqsim 2 ning minus 3-chi darajasi 8 ga teng bo'ladi. Demak, berilgan funksiyaning mana bu oraldagi eng kichik qiymati minus 3 ga teng, eng katta qiymati esa 2 ga teng. Yana navbatdagi misolga o'tamiz. Quyidagi sonlarni taqqoslang. Ularni taqqoslaymiz. E'tibor beraylik, asoslar bir xil va asos 1 dan kichik. 1 dan kichik bo'lganda logarifm funksiya kamayuvchi bo'ladi. Nimada? Kamayuvchi, mana bundan foydalanishimiz mumkin. Kamayuvchi. O halde kamayuvchi funksiyani asosidan foydalanamiz. Mana bu yerda endi bu sonlarni taqqoslaymiz. Agar funksiya kamayuvchi bo'lsa, bu holda x1 katta x2 dan mana bu teng kelib chiqadi. fx1 katta fx2. Shu sababli biz 4 va 7 ni taqqoslaymiz dastlab. 4 kichik 7 dan. Demak, mana bu sonlar uchun oranda tengsizlik bajariladi. Bu tengsizlik teskarisi bo'ladi. Teskari tengsizlik bajariladi. Kamayuvchi funksiyada shunday xossasi bor. Demak, bu yerda tengsizlik bu tomonga, bu sonlar orasida esa bu tomonga. Demak, bu son birinchi son ikkinchisidan katta ekan. Navbatdagi misol. Berilgan son musbatmi? Endi quyidagi sonlarni ko'rib chiqaylik. A, B, C, D. To'rtta son, to'rtta misolni ko'rib chiqaylik. Odatda son musbatmi deganda, demak, musbatmi, manfiymi degan savollarda biz u sonni 0 bilan taqqoslashimiz kerak. Demak, bu sonlarni biz 0 bilan taqqoslashimiz kerak ekan. Biz bu yerda mana bu formuladan foydalanamiz. Logarifm A asosga ko'ra 1, 0 ga teng. Demak, 0 ni mana bu ko'rinishda yozishimiz mumkin.
Masalan, birinchi misolda ikki asosga ko'ra. Demak, biz uni logaritm ikki asosga ko'ra bir bilan taqqoslashimiz kerak edi. Keyingi misolda, mana bu misolda esa uni biz logaritm 0.7 asosga ko'ra bir bilan taqqoslashimiz kerak. Chunki bu ham 0 ga teng. Bu ham 0 ga teng. Ani o'rniga biz 1 ga teng bo'lmagan ixtiyoriy musbat sonni yozishimiz mumkin. Mana bu misolda esa siz bu sonni logaritm 0.3 asosiga ko'ra bir bilan taqqoslaymiz. Chunki bu ham 0 ga teng. Bu misolda esa uni logaritm 5 asosiga ko'ra bir bilan taqqoslaymiz. Bu ham 0 ga teng. Xo'p, endi taqqoslab ko'raylik. Asos 1 dan katta bo'lganda logaritm funksiyasi o'suvchi edi. O'suvchi bo'lsa, demak biz mana bu 0.4 ning o'rniga undan katta sonni qo'yyapmiz, 1 ni. O'suvchi bo'lganligi sababli mana bu defensivlik bajariladi. A bu son 0 ga teng, demak bu son kichik 0 dan. Xo'p, endi B qismiga o'tamiz, B misolga o'tamiz. Mana bu yerda asos 1 dan kichik bo'lganda logaritm funksiyasi kamayuvchi. Kamayuvchi bo'lganligi sababli bu yerda 5 1 dan katta, lekin kamayuvchi bo'lganligi sababli 5 1 dan katta, kamayuvchi bo'lganda tengsizlik teskarisiga o'zgarish kerak edi mana bu tomonga. A bu son 0 ga teng. Demak, berilgan son kichik 0 dan. Demak, bu manfiy son ekan. Bu ham manfiy, bu son ham manfiy ekan. Navbatdagi misol. Endi misollarni taqqoslaylik. Asoslar 0.3, 1 dan kichik. 1 dan kichik bo'lganda funksiya logaritm funksiya kamayuvchi. Kamayuvchi. Xo'p, biz bu yerda 0.4 ning o'rniga deb 1 ni qo'yyapmiz. Demak, 0.4 1 dan kichik. Kamayuvchi bo'lganda tengsizlikni biz teskarisiga yozishimiz kerak. Ya'ni mana bu son bu sondan katta, bu son esa 0 ga teng. Demak, mana bu son musbat son ekan. Bundan katta. Demak, misol mana buni ko'ray. Asos 5 1 dan katta asos. Asos 1 dan katta bo'lganda logaritm funksiyasi o'suvchi funksiya. O'suvchi funksiya. 2 1 dan katta o'suvchi funksiyada tengsizlik xuddi shu tengsizlik qoladi. Demak, bu son logaritm 5 asosga ko'ra 1 dan katta. Bu son esa 0 ga teng. Demak, logaritm 5 asosga ko'ra 2 katta 0 dan. 0 dan katta degani musbat degani. Shunday qilib, berilgan sonlarning ichida ikkitasi musbat ekan. Mana bu son musbat va mana bu son musbat. Birinchi ikkita A va B qismlarda berilgan sonlar esa manfiy ekan. 0 dan kichik sonlar ekan. Endi navbatdagi misol. Mana bu funksiyaning aniqlanish sohasini toping. Aniqlanish sohasini topamiz. Qachon logaritm a asosiga ko'ra b soni aniqlangan? Bu son aniqlangan agar a va b sonlari musbat bo'lsa, b 0 dan katta, a 0 dan katta, 0 dan katta va a 1 ga teng emas. Mana bu uchta tengsizliklar bajarilishi kerak. A'ning o'rnida bizda 4x kelyapti. B'ning o'rnida 6-2x, A'ning o'rnida 4x. Demak, mana shu A va mana shu ifodalar uchun biz quyidagi tengsizliklarni yozib chiqamiz. Birinchi tengsizlik. 6-2x katta 0 dan A katta 0 dan 4x katta 0 dan a teng emas 1 ga 4x teng emas 1 ga. Natijada biz quyidagi tengsizliklar sistemasini hosil qildik. Aniqrog'i chiziqli tengsizliklar sistemasini hosil qildik. Endi ularni har birini yechib chiqamiz. Birinchisidan yaqqol o'tkazib 2 ga bo'lsak, demak 2x kichik 6 dan x kichik 3 dan. İkinci tengsizlik de 4 ga bo'lib olsak 4x katta 0 dan x katta 0 dan. Üçüncü tengsizlikde tengsizliğini hareket zamanını 4 ga bo'lamiz.
Natijada x teng emas 1 taqsim 4 ga. Endi sonlar o'qila biz bu to'plamni topamiz. Shu shartlarni qanoatlantiradigan to'plamni topamiz. Birinchisi x kichik 3 ta qat'iy tengsizlik üçünü çıkarıp alalımız. Maraklı toplam bu kadar. İkinci tengsizlik. X katta 0'dan. 0'dan aldık. Üçüncü tengsizliği de X teng emas 1 taksim 4 ge. Ve 1 taksim 4'ü çıkar. Başlaşmamız gerek. 1 taksim 4. Tahmin aşıyor oramız. Natijada biz quyidagi to'plamni hosil qildik. Demak, 0 dan 1 taqsim 4 gacha va 1 taqsim 4 dan 3 gacha. Demak, berilgan funksiyaning aniqlash sohasi quyidagi to'plam ekan.